Assalomu alaykum, qizlar, yaxshimisizlar? Bugungi zakazlarimizni обзор qilishni boshladim, qizlar. Mana shunaqa Julietga zakaz qilgandilar, ko'ylaklariga moslab. O'zim shunaqa fasonda ideya qilib yasadim, qizlar. Teglariga hozirgi trendda bo'lgan mana shunaqa chig'anoqdan qo'ydim. И mana shunaqa zire o'ziga moslab yasalgan ilgakcha qildim, taqishga qulay va удобный bo'lishi uchun. Buni narxi komplekti 250 ming, qizlar, mana shu turishi. Keyingisi mana shunaqa zire. Buni oldin mehrimoh yasatgandilar, mehrimohga moslab ziregini yasadim, qizlar. Mana shu ikkita zire 35 ming, qizlar. Original ko'zlar hammasi, buni ko'rishinglar mumkin, shisha ko'z. Keyingisi mana bu milliy uslubdagi taqinchog'imiz, qizlar. Buni ziregi bilan birga 130 ming. Ko'rishinglar mumkin, ko'zlari hammasi original и аккуратный, chiroyli ishlangan. Клей lar chiqib, qo'pol qolmagan, mana, qizlar, bemalol zirelarni ham ko'rishinglar mumkin. Tepa qismlariga ham shokildalar qo'yganman. Judayam chiroyli milliy uslubda, rangi ham o'zgarmaydi, hech narsa qilmaydi. Keyingi украшения miz mana shunaqa korona zakaz qilgandilar. Buni oldin bitta sheriklar yasatgandi. Judayam богатый edi, gruppamda ko'rishinglar mumkin yoki Instagramdami, актуальный larda, отзыв larda ko'rishinglar mumkin. Bu klientim yuzlari sal kichikroq bo'lgani uchun salgina ixchamroq fasonini yasaganman bunga. Yonlarida mana shokildalarni ham ko'rishinglar mumkin. Judayam chiroyli, ko'zlari люкс hammasi. И bunga moslab mana ziregi ham bor, qizlar. Buni komplekti 250 ming, qizlar. Korona и zire bemalol zakaz qilishinglar mumkin. Sarpiylarga rangini xohishinglarga qarab yasab beraman. Доставка hamma viloyatlarga bor.